Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana yana bitta Matiz qilib berdim. Matiz ham polni salon bo'ldi, xudo xolisi. Mana shu Marvel X Mercedes emblemali rulimizni qo'yildim mashinaga, polni Mercedes deflektorli, aqua print xrom qilingan, mana bu baram qo'yilgan. Sideniyasiga polni chexol qilib berdim, chet ko'zi o'rtasi material qilib. İyi bu maşinaga aparaturalar yig'ilgan, chetki aparaturalar, hammasini bitta-bitta ko'rsatib o'tamiz. Mana aqua printlari, xromlar bilan matvi, material printi xromlar qilindi, chetki chiqdi bu yoqlari ham. Mana Mercedes deflektorlarni ko'rsatib bo'ladi, zazorlari chetki tushgan, bunaqa zazor bo'lib qolmagan. Bu yoqqa pishalkalar qo'yib berdi, gerts, tarpetkasiga irul. Mana rulimiz. Maytfon ulangan, hamma knopkalar ishlaydi. Mana bu chastlarni ham ko'rsatib bo'ladi, Mercedes deflektorlarni. Yoradi svetlari. Xrom qilindi, polni hamma yog'i. Matiyaka print bilan biriga. Mana bu yoq tomoni, mana knopkalari. Captiva sport qo'yilgan, hipbar. Hammasi chotki chiqdi, xudo xolisi. Mana sideniyalari, chexollari vabshe gap yo'q. Lamplari koji, bu yog'i material qilib berildi. Ipomi apparatura yig'ilgan, mana orqalarini ham ko'rsatamiz. Mana orqa sideniyasi, chexolni ko'rsatib beradi, chotki chiqqan, yo orqada mana apparaturaning dodalari, buffer ko'rsatib bo'ladi. Chotki chiqdi, xudo xolisi mashinamizni. Kimga kerak bo'lsa shunaqa narsalar, chotki qo'yib o'rnatib beramiz.